Ben hazır, men turmuşga çıkkanımga bu yıl 29 yıl bulardı, 25 yıl yaşap. Burada da hocayınım iki mette bir taladan cevap koygan. Şimdi hazır iki tüyden evvel aliyim, kudağın şimdi hazır 24 yıl yaşap, beni şuna bir taladan iki de çüştü indim yenge. Beni hazır anakalarım bilen, maddi yordamlarım bilen, ben az koka şunakalarım bilen, nima deydi xabar olib turish unga vazifa hisoblanadimi? Yo'q, men endi bo'ldi u odamga nomahram hisoblanaman, domla. U ikkita taloq qo'ygandan keyin ajrashib ketganmisizlar, Yo'q, yashamayapmiz. Endi alohidamiz. Qaynam endi haligi bir taloq tushganda уже javob bo'ldi. Harom bo'ldinglar bir-biringlarga deb o'rtadan devolam urdirib menga alohida eshik ham ochib bergan. undan keyin nikohlamadimi? Undaki yo nikohlagan yoz iki talohimiz bor da o'rtada. İkide talağdan keyin nikohlamagan mısınız hali? Yo ikkinchisidan keyin nikohlanmadi. Bitta da nikohladi. İkkinchisida nikohlanmadi. Hali Qancha bo'ldi? yashamayapmiz. Qancha To'rt yil bo'ldi bo'ldi. yani o şey? Ha, siz endi begona ekansiz kushiga. Endi nikohlasa sizga qaraydi-da. Nikohlamasa u siz alohidasi bo'lsa kim alohida. Farzandlaringiz bormi? Ha, uchta qizim bor, ikkita qudam bor, nevaralarim bor. O'sha nabiralarni ichida sizga qaraydi. O'shalar sizni oziq ovqatingiz, hamma narsangizni ular ta'min qiladi. Men shuncha yil umrim hali uyda o'tirib nima deydi itoat qilib o'tib men hali jiccha yosh katta bo'lganda bu ishlar juda xunuk bo'lar ekan shuning uchun ana savol berib urdi domla. O'shaning uchun bitta imkoniyat bor ekan. Bittaga odamlarni qo'yib, darrov nikohlanib olinglarda, endi yashanglar. Unaqa keksayganda arazlashib bir-biriga anaqa qilmasin. Oilani tiklanglar inshaalloh. Qudandalik ekansiz, ko'pchilikni ko'zini oldida ham yaxshi emas, Alloh subhanahu va taoloni nazdida ham yaxshi ish emas bu. Oila tiklangani yaxshi. Musichani ham katagi buzilmasin. Tiklaninglar. Endi Domla yo'q qoldingiz. sizdan sal qaysarroq shekillida gap qaytarar shekilli. Tushunmadim, domla ovozingiz kelmay Yo'q. qoldi. Hozir eshitilyaptimi endi? Ha. Alo. Ha, eshitilyapti domla. Hop. Ya nikohlaninglar, o'rtaga birorta imom aralashsin-da, u qochsin-da. Tushun turib o'rtanglarda unaqa gap tortishish. Siz gap qaytarsinmi deyman, yo nimadan janjal chiqyapti o'zi? Jicha qaynam 82 kirdi jicha men bilan emas va hatto qizlari bilan ham murosaga kelish qiyin bo'ladi. Endi imtihon shuda, endi ularni ko'nglini topib Ha. hop deb bitta gapdan qolib oilani tiklashga harakat qilaverish kerak. Bitta agar sizlarni o'rtanglarga uch taloq tushmagan, ikki taloqni o'zi bilan turgan bo'lsanglar, bitta haqqinglar bor. Darrov nikohlatib yuboringlarda Shu javob yashanglar. bo'lgan. Javob, ketavering, javob bo'lgan shu. Endi so'rash kerak u kishidan-da, javob deganda taloq Ha. niyat qilganmi yoki Ha. javob sizga turavering deganmi, buni so'raladi. O'shanga birorta imom domlariga vaziyatni o'rganib o'rtadagi devorni olib tashlanglar, yaxshi bo'ladi. Rahmat domla. Manaqa ko'chirdim Salom. tez-tez kelib tursin. Siz bilan suhbatlashsak Inshaalloh. barchi nima deydi? Bir yaxshi gaplar olamiz. Sizni sabringizga rahmat. Juda sabr bilan javob qilasiz domla. Hurmat qilaman sizni. Alloh rozi Salomat bo'lsin, bo'ling. ilmingiz ziyoda bo'lsin. Rahmat. O'zi Andijonga kuyovimizda shunaqa bo'ladi, Andijonda kuyov bo'ladi. Rahmat domla, rahmat. Salomat bo'ling. Xo'p. Tinch bo'ling. Ho'p.